Cennetim ustazım tırın, sizden başlandı, bahçeni koyuverin şimdi. Talebelerle ders ekleyin, bence kemeydi. Lekin sen sebep üyenge çekevaladı. 10 tane 80. 95, fornu bak. Mana hisobimdan balonchalarizdan qoraytiraymi domlajon? Yo'q hali. Ehtiyot bo'ling, eshiklar yopiladi. Yosh bolali, nogiron va mening ustozimga joy bering. Apa rahmat, ertaga iqtisod ustoziga joy bering deb aytasiz. Shot berib yuboring. Shot to'lab qo'ydi ustoz. 50-50 ichamizmi? To'qqoringa tortadi-di. Darsga borgan qoningni ichuvsa. Nima qilsa ham qo'ymadi, o'zi shunday edi. Hamma fandan baholasan, lekin bitta domla oyastirib tura oladi. Dada demaganimiz qoldi xolos. Ey, sen starsasan-ku, bor gaplash. Ey, durgan bojasi, o'yinmi senga gaplashish? Ey, pulini beramiz ichiga donak. 500 mingdan beringlar hal qilaman. Bu yer prof universiteti. Bu yerda bilim muhim. Maqsadimiz to'poylarni emas, yetuk kadrlarni yetishtirish. Pulingni olib qo'y. Mayli, 10 tadan atrobotga yozib kelinglar, baho qo'yib beraman. 1 milyondan soruyordu. Yani 10 tane atrabotki zorla gönderdi. Aylama istersen lan. Valadez! Asilaylık gitsek. İşaniler sessiyede. Lübbo isterse sokak aladı. He? Bilmeydi bu ilişkilerde. Hattil küçeler. Ya Ayke efendi. Çerçeve yapsın mı? Dımağın sıcak mı? Zor musunuz? Aynen Ayke'm. Kale nasırına zor mu? Çerçeviz mi ki? Musafir daha mısınız? İş qiyin, soqqa jo'nashga uygan aka. Aka siqilmang, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Soat 3 bo'lyapti aka. Repetitsiyadan chiqdim, akam Nastrinani ko'taray deb videochan montaj qilib qo'ydim. Qalay, yoqdimi? Nastrinchan ko'tarildimi aka? Zo'r bo'ladi. Aka Nastrinang zo'r bo'lsa bor-ku, ishim o'zini-o'zi oldinga ketaveradi. Kayfiyat tushirmak zo'r bo'ladi. Meni ham Nastrinim yaxshi bo'lsa, ishim oldinga yuradi. Nastrinim yaxshi bo'lish uchun bilasizmi nima qilish kerak aka? Videoni ko'rdingizki, yoqdim aka. Bitta like bilan patsajam bosib keting ikkisini. Bu algoritm shuna qurilganda aka, likecha bo'lsangiz, video sizga o'xshagan akalarni ko'proq ko'radi. Aka, opa, uka, sizni hech bola ketmaydi-ku, yig'isan. Ketdi bitta likecha mana. Tirs, patsasacha. Tirs. Aynanib ketdi aka. Yurakni tushirmang, ko'ngilni tushirmang. Aka, bu qiyinchiliklar bor-ku. O'tib ketadigan narsa, aka, abadiy bo'lmaydi. Mashincha qoldi ishoning, mashinchagina qoldi. Ishoning bum bo'lib ketdi. Qo'sha-qo'sha uylar, qo'sha-qo'sha mashinalar, dang'illama to'ylar qilasiz aka. Nasibdan ko'taring, hammasi chutka. Qishdan keyin bahor keladi, bahordan keyin yoz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hozir qahraton sovuq bo'layotgan bo'lsa hayotingizda. Aka, qaynoq yoz fasli ham keladi. Hayotingizni yozi hali oldinda. Nasibdan ko'taring aka. Nasibdan chutki qiling, hammasi yaxshi bo'ladi. Aka, hayot bilan bo'lib ketishingizni qarang, bosin xey. Patsasi, like. Aynan sizdan opalarim, akalarim. Kichkinalar, qanday meni ko'rayotgan kichkinalar. Xudo xolasa, yana ham yaxshi kontentda qilishga, yana ham yaxshi videolar qilishga harakat qilaman. Like, podpisasi. Bostingiz aka, oxiri bostirdim aka. Yaxshi dam oling.